Ey, Sardor jo'ra, aytsam ishonmaysan. Yana boshlandingmi, jo'ra? Ayt, nima, ayt. Ey, bankni kattakon telefon qilib nima dedi deyimmi? Ha, nima dedi? Tezroq gapir. Ey, aytsam ishonmaysan-da. Onasini emsini aytsang ayt, bo'lmasam ketir. Ey, bankni eng kattakon telefon qilib, bizni bankda qancha kreditingiz bo'lsa kechdim deb aytdi. Ey, jo'ra, qo'ysang-chi. Mana Rahim tog'am bor-ku, do'kondan qarzdan kiysa kechaveradi. Lekin u bankdagilar bor-ku, tin tinigacha hisoblab oladi, jo'ra. Aytdim ishonmaysan deb. Sardor, ey, Sardor jo'ra, aytsam ishonmaysan. Yana nima problema? Ayt. Hozir menga kim telefon qildi bilasanmi? Ha, kim telefon qildi? E, aytsam ishonmaysan. Ya onasini emsini aytsang ayt. Ilon Mask telefon shaxsan o'zi. Sizni ko'rib yoshligim esimga kelib ketdi. Ko'zimga yosh keldi deb aytdi. Amerikaga kelsangiz Tesla kompaniyamni nomingizni o'tkazib beraman dedi. Ilon Muskmi? E, qo'ysang-chi, jo'ra. Bo'ladigan gaplar gapir. Ya aytdim-ku ishonmaysan deb. Ha, bo'lmasam nima borman? Kompaniyasini nomingga o'tkazib beray-ku, bor. Ey, aytsam ishonmaysan-da jo'ra. Ey, yana boshladingmi, jo'ra? Ayt, ayt. Vizam chiqqani yo'q-da. Ha, topshirganmisan o'zi? E, aytsam ishonmaysan-da jo'ra.